Assalomu alaykum aka gaplar ishqibozlari, xonadonlar, uydagilar, balla hammalar yaxshimi? Allohimga hamd sanolar, shukronlar olsin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga durud salomlar bo'lsin. Mana hozir akam shunchalik hurmat qilib, ko'payib ketdi ukajon deb olib kelishibdi. Akam kasb-korlariga, umrlariga, rizqlariga Alloh baraka bersin. Nima niyat qilishgan bo'lsa, Alloh taolo niyatlariga yetsin. Bizdan qaytmasa Xudodan qaytsin. Allohu akbar. Akalar Tojikka ham kelmay qo'yarasizlar. Kozimjon akamizga To'raqo'rg'ondan Namanganga chiqarib yuboraman xudo xohlasa. Tojikka. Malla dumlar sotildi. Cho'karni egasi kelib olib ketadi. Ko'kcha ham. Hop, bitta Amerikaniki Honda Amerikasi qoldi halol. Qolgan olgan kaptalar hammasi tugadi. Hozir akam kaptar olib kelishdi uka. Hammasi zo'r, просто ko'payib ketdi uka deyishadi. Hop bo'ladi aka deb oldim. Agar mabodo xudo xohlasa birontalar kattalar chiqib qolsa egalari, birontasi maniki deb qolsa, xudo xohlasa maniki shu desa, bemalol kelaverasizlar. Agar mabodo yo'q bo'lsa, Rustam aka buni kaptar bizga yo'q deysizlar, beraveraman xudo xohlasa inshaalloh. Bir. Oh, mashalloh. Qanotda nimasi bor ekan, izolentasi bor ekan. Gulbodom lisi ekan. Eski kaptarlardan ekan. Bir. Oh, oh to'liq ekan. Ikki. Qaysi qo'limga kirsa. Oh, mashalloh, mana tasmalar o'sha aytgan katta, o paypoq rosa katta ekanda kiyib qo'yishgan ekan. Paypoqlar rosa katta ekan. 3. Paypoq katta ekan. Oh, mashalloh, mana yana bitta. 4. Ye jup shekilli manimcha. Jup shekilli. 4. O zoq qo'shdiq. O zoq qo'shdiq, yuluq ekan omil lekin. 4ga 5. O masha, o bakinskiy moda. O ana bakinni zo'ri. 6. Oh, mashalloh, socham bor ekan. Socham rosa chiroyli ekan omil lekin. Ko'krak qora sochlardan ekan. Ammo birontasini ko'rmadim. Hammasi zo'r deyishdi-yu, hozir o'zim ko'zim bilan ko'rmadim. Ko'rganimda atardim. 6, 7. Oh, mashalloh, duyon bor ekan. Oh, ayog'i paypog'i katta ekan buni ham. 7 ga 8. Akalar yaxshilab qarab turinglar, kimga qanaqasi kerak bo'lsa, o'sha o'tgan safar 12 ta olganim, chorshanba kuni olganim tugab bo'ldi. Yana hozir yana keldi kaptarlar, korobkaga solib, упаковка qilib, hamma shaharga 12 viloyatga pochtalar bor, chiqarib yuboraveramiz. Просто Rossiyada ag'da-bag'da turganlar o'rtoqlar nomerini bersa, shuni aytamiz, shopir olib borib beradi aytgan joylariga. Xo'p, 8. Oh, mashalloh. Oh, oh cho'kar ekan. Oh cho'kar ekan. Chubati. 9. Oh, cho'kar ekan. Oh, paypoq katta ekan buni ham. 9, 10. Yana bormikin? Bitta boshqa yo'q. Bor ekan katta bitta. Oh, uddi. Mashalloh. Ay jonim, uningga pars shekilli manimcha uddiga. Samarqandlar shekillida bular. 11. Mana shu ikkovi jup shekilli uddilar. Mana shu ikkovi jup ekan. 11. Hop. Mana yana boshqa bormikan? Yana bitta bor ekan. Oh, malla sotchi ekan. O, o'zi ham cho'di, rosa poyga turishidan o'zi aytib turibdi-da, badani qattiq ekan omma. 12. Mana akalar 12 ta kaptar oldim. Agar mabodo birontalaring mana birontalaringga yoqib qolsa, aka, mana shu kaptarlar bizga yoqdi, chiqarib yuboring desalaring, mana uddiga uddi par ekan, cho'karga cho'kar par ekan, oqqa oq to'liq jup ekan, sochga bakinskiy jup ekan, buni zoqqa, buni zoq qo'shtiq bilan buni malla soch parbas ekan. Qolganlar hammasi parskili, hammasi manimcha. Videolar muomala bitta rahmat deb lakcha bosaveringlar.